Nima uchun xususiy maktab va aynan nima uchun profi school? Keling, bu galgi videomizda aynan mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga yana Profi Education YouTube kanalida ko'rsatganimdan juda ham xursandman. Bu galgi videomizda demak sizlar bilan aynan profi school xususiy maktabi haqida to'laligicha gaplashib o'tamiz. Aynan mana shu videomizda Profi School xususiy maktabining shart-sharoitlari, narxlari hamda siz to'laydigan pulga sizga qanaqa qulayliklarni berishadi. Bular haqida to'laligicha siz bilgan va bilmagan barcha ma'lumotlarni aynan mana shu video orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, unda boshladik. Demak, Profi School bu xususiy maktab bo'lib, u 1-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan bolalarni aynan o'sha o'qitib ta'minlab beradi. Hamda siz o'zingizning xohishingizga qarab bemalol qaysi sinfdan o'tmoqchi bo'lsangiz ham bizga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, agar siz 3-sinf yoki bo'lmasa 7-sinf farzandingiz bo'lsa ham, bemalol siz bu o'sha bizning maktabga o'tish imkoniyatingiz mavjud. Demak, maktabning tartibi yuqorida aytib o'tgandek 1-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oladi. O'qish tartibi bu 9 oy davom etadi. 2-sentyabrdan 25-maygacha qadar. Haftada 5 kun to'liq o'qish bo'ladi. 6 kun emas, 5 kun. Aynan mana shu 5 kun ichida ertalabki soat 8:30dan kechki soat 5gacha o'qish davom etadi. Endi keling o'quv dasturi haqida gaplashadigan bo'lsak, maktabni o'quv dasturida eng birinchi navbatda albatta o'quv tili bu hozircha rus tili. Ya'ni maktabimiz rus tiliga ixtisoslashgan maktablardan hisoblanadi. Qo'shimcha tillar ham mavjud albatta. Qo'shimcha tillarda bu albatta ingliz tili hamda shu bilan birga tanlovga qarab koreys tili yoki bo'lmasam arab tilini ham qo'shimchasiga tanlashlari mumkin bo'ladi. Shu bilan birga maktabimizda turli xil to'garaklar ham mavjud. Ya'ni o'quv darslaridan tashqari shaxmat, stol tennisi, karate, IT to'garaklari, shu kabi bir qancha to'garak va mashg'ulotlar mavjud. Bolalar har xil to'garaklarga ham qatnashishlari, bilimlarini oshirishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari esa maktabimizda eng asosiy ishchilardan hisoblangan o'qituvchilarimiz albatta eng yuqori malakali kadrlardan tashkil topgan maktabimizda. Shu sababli ham juda ko'pchilik aynan Profi School maktabini tanlashadi va kelib aynan mana shu yerda o'qishadi. Endi keling, qabul haqida gapiradigan bo'lsak, aynan bizning maktabimizga qanday qabul qilinishingiz mumkin? Bu unchalik ham nima deydi, bu qabulga bog'lanish qiyin emas. Siz shunchaki 78lik kod bilan 777 1111 telefoniga qo'ng'iroq qilib, bemalol qabulga yozilishingiz mumkin bo'ladi. Hamda aynan qabulga yozilib qo'yib, aynan o'sha vaqtda farzandingiz bilan kelib, imtihon topshirasiz. Ya'ni bu maktabga, ya'ni Profi School xususiy maktabiga qabul qilinish uchun farzandingiz albatta imtihon topshirishi kerak. Uning bilim darajasi biz uchun o'ta muhim hisoblanadi. Shu sababli ham kelib avvalambor farzandingiz imtihon topshiradi. Imtihondan muvaffaqiyatli o'tgandan keyin biz xohishingizga qarab bemalol 3 kunlik sinov muddatini beramiz. Ya'ni siz aynan mana shu 3 kun ichida bemalol maktab bilan tanishishingiz, bolangiz 3 kun davomida o'qib o'rganishi mumkin bo'ladi. Aynan mana shu 3 kun davomida o'qib o'rganib, undan keyin esa bemalol to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari aynan mana shu 3 kunlik davrda siz bemalol aynan oilangiz bilan kelib, o'zingiz masalan, ayolingiz yoki bo'lmasam xo'jayiningiz bilan birga kelib, farzandingiz qanday ovqatlanadi, buni bemalol bilishingiz mumkin. Buni bilish uchun bemalol degustatsiyaga kelib, o'sha ovqatlarni bemalol tatib ko'rishingiz, yeb ko'rishingiz imkoniyati sizga beriladi. Bundan tashqari, endi keling ovqatlar masalasida gaplashib o'tadigan bo'lsak, ovqatlar qanaqa tartibda bo'ladi? Men sizga bu videoda hozir asosan 1-sinfdan 9-sinfgacha bo'lganlarni gapirib beraman, ayniqsa mana shu ovqat tartibida, chunki 10-11-sinflarga boshqacharoq yanada sharoitlar qilib berganmiz, chunki ular abituriyent. Bu haqiqatni ham albatta keyingi videomizda aytib o'taman. Demak, keling ovqat darajasi qanaqa bo'ladi? 1-sinfdan 9-sinfgacha bo'lgan bolalar uchun
4 mahal ovqat beriladi. Ya'ni bunda ertalabki nonushta, zavtrak bu 8:40 dan boshlab bolalar zavtrakka kirishadi. 9 gacha bemalol ertalabki nonushtani qilishlari mumkin bo'ladi. Undan keyin esa ikkinchi zavtrak beriladi. Bu o'sha 10:30 da bo'ladi. Aynan o'sha 10:30 da ikkinchi zavtrakda turli xil mevalar, yogurt yoki shunga o'xshash ikkinchi zavtrak, ya'ni nonushta uchun biror-bir yengil taom beriladi. Undan keyin esa 13:00 da, ya'ni soat 1 da abed, ya'ni o'sha abed vaqti bo'ladi. Bunda ikki xil ovqat beriladi. Ya'ni pervi второй ikki xil shaklda suyuq hamda quyuq shaklda ovqatlar berilib, issiq ovqatlar berilib, shu bilan birga salat, kompot, non kabi barcha ingredientlardan tashkil topgan, bolalar uchun maxsus komissiyadan o'tgan, ya'ni o'sha sog'ligiga to'g'ri keluvchi, o'ta yog'li yoki o'ta yog'siz bo'lmagan tartibdagi ovqatlar doimiy har kunlik berib boriladi. Undan tashqari esa, demak, 4-chi ovqat bu soat 16:00, ya'ni soat 4 da pomdek deymiz, ya'ni o'sha vaqtda ham bolalar uchun turli xil ovqatlar beriladi, ya'ni o'sha yengil, nisbatan yengil bo'lgan taom beriladi. Ya'ni bunda deganda, agar farzandingizni siz profi schoolga qo'yadigan bo'lsangiz, nafaqat o'qish ilmiy jihatdan, balki mana bunaqa ovqatlanish salomatligi jihatdan ham ularga juda ham qo'l keladi. Sababi ertalabdan to kechgacha bo'lgan ovqatlanishda aynan mana shu maktabga o'tkazishadi. Ya'ni maktabdan qaytgandan keyin oila davrasida jamuljam bo'lib, bir mahal o'sha kechki ovqatni farzandingiz siz bilan birga qiladi. Xolos. Qolgan vaqtda o'zining do'stlari bilan maktabda ham ovqatlanib, ham o'qish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Undan keyin esa eng asosiy qismlardan biri. Aynan narx qanaqa? Profi schoolda o'qish aynan hozirgi vaqtda 1 yillik to'lovi 30 million so'm hisoblanadi. Ya'ni o'sha 9 oy davomida o'qish to'lovi xuddi shunaqa hisoblanadi. Siz uni bir martada ham to'lashingiz mumkin yoki bo'lmasam 9 oyga bo'lib to'lashingiz mumkin bo'ladi. Bu aynan hozirgi vaqtdagi, ya'ni o'sha 2021-2022 o'quv yili uchun mo'ljallangan summa hisoblanadi. Endi aytishingiz mumkin, 30 million juda ham qimmat deydiganlar ham bo'ladi. Lekin yuqorida aytib o'tganimdek, bu to'lovlar ichida sizga o'sha 4 mahal ovqatlanishi, shu bilan birga o'ta kuchli ta'lim sistemasi hamda bolalarga turli xil sharoitlar yaratib berilgan. Endi bundan tashqari men sizga qo'shimcha anaqa xizmatlarimiz ham mavjud, ularni ham aytib o'tishim kerak. Qo'shimcha xizmatlarimizdan biri bu albatta o'sha bolalar uchun bizda beriladigan forma. Ya'ni biz 8 xil turdagi turli xil formalar beramiz. Ya'ni kiyimlardan tashkil topgan formalar, o'sha o'zini hudilari, shu bilan birga futbolkalar kabi turli xil biz formalarni ham sizga xizmat shaklida berishimiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birga avtobuslarimiz ham mavjud. Bu ko'pincha o'sha nisbatan uzoqroqdan keladigan yoki bo'lmasam ota-onasi ertalab farzandini maktabga olib borib qo'yish imkoniyati bo'lmaganlar uchun juda ham qulay keladi. Sababi avtobuslarimiz aynan sizning uyingizga eng yaqin bo'lgan bekatdan farzandingizni olib ketishadi ertalab, hamda aynan 17:00 da o'qish tugashi bilanoq maktabdan aynan o'sha bekatga farzandingizni olib borib qo'yishadi. Sizdan so'raladigan narsa bu shunchaki farzandingizni o'sha bekatga olib chiqib qo'yish hamda qaytayotgan vaqtda o'sha bekatdan olib kelish. Ya'ni bunda siz maktabgacha kelib o'tirishingiz shart bo'lmaydi. Endi qulayliklar haqida gapiradigan bo'lsak, bizning ikkita filialimiz mavjud. Bittasi Mirobod tumanida, bittasi esa Beruniy metrosi yaqinida joylashgan ikkita filialimizdan tashkil topgan. Hozircha biz ikkitamiz, albatta bu filiallarimizni kelajakda kengaytirish niyatidamiz. Endi Miroboddagi filialimiz ikkita katta binodan tashkil topgan. Birinchisi ikki qavatli bino bo'lib, bu bino 1 sinfdan 4 sinfgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. İkinci bino ise 5 qavatli bino bo'lib, bu o'sha 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan bolalar, ya'ni o'quvchilar uchun mo'ljallangan binolar hisoblanadi. Bu binolar juda ham qulay hamda keng, shinam qilib qurilgan. Bemalol ko'rishingiz mumkinki, bolalar uchun alohida o'sha korpusda bemalol kitob o'qib, dam olib o'tirishlari uchun mo'ljallangan joylar ham mavjud. Bundan tashqari aynan mana shu binolarda har bir bola uchun alohida shkaflar ham mavjud. Ya'ni bolangiz bemalol o'zini kiyim-kechaklarini solib joylab qo'yishi mumkin bo'lgan, o'zini ismi yozib tushirilgan shkaflariga ham ega bo'lishadi. Bundan tashqari kichik ko'rinishi mumkin, ammo mani yoshligimda juda ham muammo bo'lgan vaziyatdan biri bu suv muammosi, ya'ni ichimlik suvi
Bu yerde ise umuman muammo emas. Ya'ni har bir qavatda kullerlar mavjud. Masalan, qish vaqtida issiq suv, yoz vaqtida sovuq suv ichmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bemalol ana shu kullerlardan foydalanib suv ichishlari mumkin bo'ladi. Bu yuqorida aytgandek kichik tuyulishi mumkin, ammo yosh bola uchun bu haqiqiy muammo. Endi sizni bolangiz aynan mana shu kabi maktablarda qanaqadir o'zini alohida kichkinagina termoschasini ko'tarib, issiq suv yoki salqin suv ko'tarib yurishga majbur bo'lmaydi. Bundan tashqari esa aynan xonalarimiz ham juda ham shinam qilib qurilgan, aynan yuqori texnikalar bilan jihozlangan, ya'ni nafaqat doska, balki shu bilan birga kompyuterlar hamda bundan tashqari doska tengi keladigan katta-katta ekranli televizorlar bilan ham jihozlab o'tilgan. Bu o'sha bolalaringizning yoshligidan kelajakka bo'lgan intilishini, ya'ni texnikaga bo'lgan qiziqishlarini albatta oshirib boradi. Bundan tashqari maktab ichida turli xil sport zallar mavjud. Ya'ni karate uchun alohida zal, bundan tashqari ikkita ichki va tashqi futbol zallari ham mavjud. Shu bilan birga tennis zallari hamda turli xil tadbirlar o'tkazish uchun aktivni zallarimiz ham mavjud. Albatta yana bir narsani alohida e'tibor bilan aytib o'tish kerakki, har bir qavatda bolalar uchun maxsus, ya'ni o'sha eng zamonaviy hojatxonalar mavjud. Bilasizki, hojatxona muammosi juda ko'p maktablarda bu haqiqiy muammo darajasiga yetib chiqqan, chunki gigiyena qoidalariga unaqa rioya qilinmaydi. Ammo bizning maktabimizda bunga juda ham yaxshi e'tibor beriladi hamda doimo toza saqlanib kelinadi. Shu bilan birga maktabimizda doimiy bolalarni o'sha e'tibor berib, bolalarni sog'lig'iga e'tibor berib qarab yuruvchi medsestralarimiz mavjud, ya'ni shifokorlarimiz. Ular doimo o'sha bolalarni sog'lig'i uchun mas'ul bo'lib kelishadi. Maktabimizda psixologlar ham albatta o'z ish faoliyatini yuritadi. Har bitta bola uchun ular alohida vaqt ajratib, ular bilan suhbatlar uyushtirib turishadi. Yana shuni ko'rishingiz mumkinki, bizning maktabdagi korpusda, ya'ni o'sha zallarda turli xil rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Bu albatta bolalarning o'z ijod namunasi hisoblanadi. Ya'ni bolalaringiz o'zining turli xil qobiliyatlarini ko'rsatib, biror-bir narsalarni yasab, aynan o'sha korpuslarda o'zining sinfida, sinf oldida bemalol ko'rgazma sifatida qo'yib borishadi. Bundan tashqari esa turli xil, masalan, maktabdan tashqari tadbirlar bo'ladigan bo'lsa, bizni universitetimizdagi avtobuslar albatta o'sha tadbirlarga bolalarni olib borib, olib kelish xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Yuqoridagilarni hisoblab ko'radigan bo'lsak, siz to'laydigan summa aslida juda ham qimmat emas. Sababi bolangiz uchun siz juda ham muhim bo'lgan ta'lim, ya'ni eng sifatli ta'limlardan birini beryapsiz. Shu bilan birga bolangizning doimo sog'lig'iga, ovqatlanishiga ham to'laligicha aynan mana shu maktabda e'tibor berilishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agarda aynan mana shu Profis School'ga farzandingizni qo'ymoqchi bo'lsangiz, 78lik kod bilan 777-11-11 raqamiga telefon qilib, bemalol qabulga yozilishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa o'sha 10-chi hamda 11-chi sinflar, ya'ni abituriyentlar uchun mo'ljallangan kurslarimiz, ya'ni sinflarimiz haqida bilmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Biz albatta bu haqida keyingi videomizda to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Xo'sh, videomiz sizga yoqdimi? Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib unutmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.